sizga tavsiya etamiz. Moskva, Toshkent, Sankt-Peterburg, Toshkent va chegaralarga kirib chiqish xizmatidan foydalanishingiz mumkin xizmatlar sifatida. Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz tomoshabinlari va ushbu videoni ko'rib turgan aziz muxlislar. Siz bilan Jamshid Naimov, 24 soat TV kanali azizlar. Bugun juda ham kayfiyatim past, sababi balki kimlar uchun quvonchlidir, kimlar uchun quvonchli emasdir bu holat, chunki men uchun juda ham bir mamnunob bo'lib turibdi hozir. Past bilan qaysiga quvonay, qaysiga xafa bo'lay degan ma'noda. Chunki bugun mana 100 dollar maydalayman deb, endi maydalayman deb emas, umuman kursni bilaman deb chiqqanimda kecha 810 edi. 805 dan ham bo'ldi kechki paytda 800 dan ham. Bugun ertalab kelib dollar kursini so'rasam 800. Mana hozirgi paytda kelib yana dollar kursini yana bir bilib qo'ya ko'tarilgandir desam 770, 780 ga tushib ketdi dollar. Ularni aytish bo'yicha yana dollar pastga tusharmish. Men lekin umid qilaman yana qayta dollar o'z ijmosi, o'z me'yorini saqlab qoladi. Bilmadim. Balki bu tushgani yaxshidir, balki ko'tarilgani yaxshidir, lekin tushunib yetmayapman sababi dollar tushgani bilan endi bozordagi narxlar tushadimi? Moshina bozorlarida. Shuni men erta yakshanba kuni moshina bozorga chiqib aniqlik kiritaman. Misol uchun mana dollar kursi 50 ming, 70 minggacha minusga tushgan bo'lsa, demak, moshinalar narxi ham har bir 100 dollarni 70 mingdan bo'lsa ham 3 ming dollarlik mashina kamida 2 million, 3 million narx tushish kerak. O'shani erta qora bozorlarda tushadi. Bu avtosalondagi narxlar faqat davlat narxida hisoblanadi. Davlat narxi esa 4100 qancha bo'lgan hozir paynetlarda. Dollar kursini. Yani Centerbank'ta narxi 4100 qancha. Azizlar, moshina bozorida tushishi mumkin, lekin salonlarda yangi mashinalar narxi tushmaydi, ko'tarilib boraveradi. Ko'p azizlar gap bor ekan, menga kommentariyada yozishyapti, 30%ga moshinalar tushadigan gap bormi deb. Buni aniqlik kiritamiz, so'raymiz, bilamiz va albatta sizga video tarqatib chiqaramiz. Azizlar, kanalimizga hali ham obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'ling. Biz eng kerakli mavzularni O'zbekistondan turib bilaman, o'zi yana 7 kun sherda bilaman. Chiqarishga harakat qilaman azizlar. Unda keyingi videolarda uchrashguncha.